ishonaman. O'sha internetda shov-shuvga aylanayotgan Darknet saytiga kirib ko'raman. Va qani ko'ramiz. Xuddi internetda tarqalayotgandek saytga kirishimiz bilan bizda qanaqadir dahshatli, qo'rqinchli voqealar sodir bo'ladimi yo'qmi? Buni ham video davomida tekshiramiz. Xo'sh, bo'lmasam, birinchi bo'lib Chrome saytiga kirib olamiz. Sayt ichidan Darknet saytini qidirib ko'ramiz. Xo'p, Darknet. Buni men internetda ko'rganimda juda ham strashniy va juda ham haddan ziyod aqli sig'dira olmaydigan darajada qo'rqinchli bo'lib, strashniy bo'lib tarqadi va hozir bu narsa haqiqatmi yoki fake? Buni mana shu videoda aniqlaymiz. Xo'p, Darknet. Darknetga kirdik. Darknet Wikipedia degani bor ekan. Ya'ni bu Darknet menimcha Darknet haqida ma'lumotlar. Endi davay men shu narsaga qiziqdim, men bilib chiqamiz. Ozgina bo'lsa ham Darknet haqida qatdan paydo bo'lgan va nima bo'lgan ozgina bo'lsa ham ma'lumot olamiz Darknet haqida birinchi saytiga kirib ko'rishdan oldin. Xo'p, o'zbekchaga o'girib oldik, bu yerda ruscha yozilgan ekan. Sizlarga tushuntirishimcha to'g'ri osonroq bo'ladi. Xo'p, Darknet bu yashirin tarmoq, qorong'u internet, qorong'u web, soyali tarmoq. Bu maxsus texnologiyalar yordamida ko'rinmagan tarmoqdan yashirin tarmoq. Men nimaga bu ma'lumotni o'qiyapman? Sizlar ham bilmaganlar bo'lishi mumkin. Bilmaganlar uchun ham men misol uchun o'zim ham Darknet saytini hali yaxshi tushunmayman. Shuning uchun kirib ko'rib, hozir Darknet sayti haqida ozgina bo'lsa ham ma'lumot olamiz. Unga kirish faqat ma'lum dasturiy ta'minot yordamida mumkin va uning ba'zi ishtirokchilari o'z aloqalarini faqat ishonchli tugunlar, tengdoshlar, ba'zan do'stlar deb ataladi. No, okey. Nostandart transport protokollari va portallaridan foydalangan holda o'rnatadilar. Bizda soat millari 10:45. Ana yana bitta qo'rqinchli ma'lumot. Darknet bu shifrlangan ma'lumotlar uzatishni ta'minlaydigan ulanmagan virtual tunnellar tizimi. Ana bo'lmasam, Darknet boshqa taqsimlangan tengdosh tarmoqlardan farq qiladi. Chunki fayl almashish anonim tarzda amalga oshiriladi. Chunki IP manzillari ommaga ochiq emas. Вот это. Va shuning uchun foydalanuvchilar qo'rquvsiz yoki hukumat aralashuvisiz muloqot qilishlari mumkin. Yo, bo'ldi, men o'sha ma'lumot yetarli menga. Endi bilmadim. Olisizlar Darknet saytiga kirib o'zingiz ko'ringlar. Men o'sha qorong'uda eshitdilar o'yinchiligini. Chunki kechasi qolman. Menga ma'lumot yetarli, o'sha menga boshqa ma'lumot kerak emas. Men o'sha sekin orqaga qaytaman va endi saytga kirib ko'ramiz. Ma'lumot ozgina bo'lsa ham ega bo'ldik. Men oxirigacha o'qiy olmayman bu narsani. Va o'rtoqlar, videoni oxirigacha ko'ringlar. Chunki o'rtoqlar, sizlarga meni juda ham foydali va juda ham zo'r muhim yangiligim bor. Buni videoni oxirigacha ko'rsanglar, aniq to'g'ri bilib olasiz va chunki men videoni o'rtasida bu narsani aytib ketganman. O'shaning uchun videoni oxirigacha ko'ringlar va bu foydali maslahatga ega bo'linglar. Va o'rtoqlar, mana shu rubrikani ikkinchi qismini chiqishini xohlasanglar, mana shu video tagida atiga 1200 like yig'iladi va mana shu videoni ikkinchi qismini men chiqaraman va ikkinchi qismida juda ham qiziqarli va juda ham nasihotliroq bitta blogerni olib chiqaman va u blogerlar bilan birga Darknet saytiga kirib, shov-shuvli va qo'rqinchliroq qilib, bitta bloger bilan men o'sha Darknet saytiga kirib, qotil klanni sotib olamiz. O'shaning uchun o'rtoqlar, albatta sizlar hozirroq videoga like bosinglar va kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Bo'lmasam, videoni ko'rishda davom etamiz o'rtoqlar. Bo'lmasam, endi Darknetni o'zini haqiqiy saytiga kirib ko'ramiz. Hozir Darknet haqida ozgina ma'lumot oldik, endi saytini o'ziga kirib ko'ramiz. Xo'p, saytiga kirdik. Voyoyoy, mana sizlar ham chiqdi. Qanaqa sayt kirishimiz bilan mana bunaqa narsalar bizani kutib oldi. Xuddani hakkerlarning tizimida ishlaydigan narsalar. Strashniy uchun nima? Nightmare. Ana shunga qiziqdim men. Darknetni ko'ramiz. Darknet haqida bu yerda menimcha strashniy ma'lumotlar berilgan. Men endi inglizcha bilmayman, yaxshi. Voy. Nima? Mana sizlarga mana ma'lumot. Nima? Tipa hakkerskiy. Bu sayt. Xo'rozsam nimaligini mana nima tushunmadimmi? Xo'roz, menimcha xo'rozmi? Xo'roz ustida har xil qanaqadir strashniy ko'zlar bor. Mayli, mana nima? Dostamsizlar, mana nima xo'roz? Kommentariyaga bilgan yozib ketsin. Bu saytda ichida qanaqadir xo'rozni tasvirida har xil qanaqadir strashniy ko'zlar aks etgan. Mana sizlardan chiqdi. Mana it nimaga? Hammasini bilgani kommentariyaga yozib qoldiringlar. Men bitta ma'lumot. Voy! Voy, blum! Tushunmadimmi? Mana rasm nima anglatadi? Voy, men bu saytga kirib
Уже qo'rqyapman. Bu o'sha saytda o'zida rasmlarni o'zi bizlarni qo'rqitib qo'yapti. Nimani aks ettiryapti? Tushunmadim men. Rasm chizmayman. Nima rasmlar nimani? Oy, YouTube videosi bor ekan. Darknet haqida nimadir video bor ekan. Mana. Manto xuddi o'sha odamning ustiga qanaqadir ko'z aks etgan. Mana nima? Dars ko'riluvchi. Oy. Darknet mana saytiga kirganimga pushaymon qolibdimi? Orqa qaytlarni endi boshqa saytga kirib ko'raylikchi. O'zimiz bosa olamiz, o'tganimiz bosamiz, kommentariy bilgan yozib ketsin. Manto webga Darknetda o'to'la programmasi bor ekan. Mana, sizlardan chiqdi o'zi, ko'ringlar. Darknetni o'zini Play Marketda programmasi bor ekan, adashmasam. Вот, Dark Web Browser Secure. Mana kirib ko'ramiz, hop. Play Marketga o'rtoqlar nima bu? Darknetda o'zini programmasi bor ekan. Yo'q, men skachat qilmayman. Skachat qilsam ham keyingi ikkinchi qismda qilaman. Hozir Darknetda yana boshqacha saytlar bo'lsa kirib ko'raylikchi. Mantiq Kraken saytina Kraken Darknet degan bor. Darknetda qanaqadir sayti. Qani kirib ko'raylikchi. Oy. Nima bu? Oy, blin! Darknet mana. Oy, blin, Darknet mana nima so'rabdi? Qanaqadir captcha, BDT captcha so'rabdi. Yo, orqaga qaytamiz. Sizlarga maslahatim Darknet saytini umuman qidirmanglar. Kirib ko'rmanglar. Darknet saytiga kirib ko'rmanglar. Bu juda ham bekorga, haqiqatan ham men realni bildim. Internetda qanaqa tarqagan bo'lsa, undan 2 barobar menda pushaymon qolibdi. Darknet haqiqatan ham tarqaganicha bor ekan internetda. Voy, mana nima? Darknet Cybersecurity IT Consultative Bayni yaxshi aytdim. Nima bilmayman yaxshi. Kirdik, hop, Darknet saytiga. Men qanaqadir Darknet o'zining ichki saytlari. Tashqi saytlari. Men bunga qiziqolman, o'rtoqlar boydan beri programmasiga. Men hayolim olib qo'ydi, men programmasi. Darknet o'zining programmasi. Men ko'ryapsam, nima mana 3 ta videolar bor ekan YouTube'da alohida. Buni strashniy ekan, buni. Men Darknet saytiga kirib ko'rib pushaymon bo'ldim, lekin bu Darknet tenoy internet Darknet. Nima? Nima ko'rasiz? Voy bla! Darknet yetkazuvchilardan modellar berishgan haqida. Klassifikatsiya bu sistem. Rossiyada manimcha qanaqa sistemasi bo'yicha voy mana hakkerlarning qo'ligacha qanaqadir ma'lumotlar olibdi. Oy. Orqa qaytamiz. Подтверждаю. Tasdiqlaydi. Tasdiqlaydi. Nima tasdiqlaydi dedi bu? Men chiqib ketib qoldim. Tez kiramiz o'qiga. Nimadir подтверждаю dedi. Nimadir tasdiqlaydi dedi. Eng pastga tushdim. Вот, подтверждаю chiqibdi. To'sh tasdiqlayman deganni bos degan kirmayapti. Подтверждаю tasdiqlayman degan tugmani bosgan qoldi. Yo, orqa qaytamiz. Yo. Mana уже Darknet mana уже qo'rqitib qo'ydi, reallik bo'lma. Darknet sayti уже men pushaymon bo'ldim. Juda ham qo'rqitib qo'ydi sayt. Yo, o'rtoqlar, men reallik уже brozim kirganim pushaymon bo'ldim. Bekor internetda bir odamlar atrofida odamlari, o'rtoqlari, tanish, misol uchun aka-uka blogerlar bilan yoki birga kirishar ekan. Men bu yerda brozim kirib o'tiraman saytga. Men shuncha sayt bor, yana tashqi saytlar bor. Men xayolim olgan narsa 3 ta narsa xayolim oldi. Darknet saytiga kirib ko'rganim 3 narsaga pushaymon bo'ldim. Birinchisi bu Darknetni programmasini Play Marketda ko'rganim. Ikkinchisi bu meni hozir men bitta qanaqadir tashqi saytga kirgan paytim mendan qanaqadir parolmi, nimadir captcha degan narsa so'ragani. Bu narsani yozganimki bilmadim nima bo'lardi. Juda ham strashniy narsa bu. Ishonmasanglar o'zingizlar ham kirib ko'ringlar. Va uchinchisi bo'lsa hozirgi narsa. Qanaqadir saytga kirib ketib, etlarim to'g'ri jimirlab ketdi, ishoninglar, etim jimirlab ketdi. Uchinchisi va oxirgisi meni qo'rqitgan narsa bu. Qanaqadir hozir yana Darknet saytiga kirgan paytim tasdiqlayman degan yozuv chiqardi. Ya'ni Darknet mendan nimadirni saytiga kirgan paytim tasdiqlashini so'radi. Tushunasizmi? Qanaqa strashniy narsa bu? 3 ta narsa meni etim jimirlatib qo'ydi. Boshqa saytlarga kirishga hojat yo'q.
to'g'risini aytaman, men burada Darknet saytiga bir o'zim kirganim uchun oxirigacha hammasiga kirib chiqa olmayman. Juda ham qo'rqdim. YouTube videolarini ham ko'rib chiqish vaqti keladi hali. Xullas o'rtoqlar, men bu narsani hoziroq tez Darknet saytidan chiqib ketaman. Bu narsa даже menga videoni chiqarganim ham xavfli bo'lishi mumkin. O'shaning uchun tez Darknet saytini даже poiskani ham o'chirib tashlaymiz. Men cho'sam Chrome'dan kirdim, Chrome brauzerdan kirdim. Juda ham strashli narsa bu. Umuman kirmanglar. To есть umuman Darknet saytiga kirmanglar. Umuman maslahat bermayman. Men просто kontent uchun va bu narsa men ochiq oydin ko'rsatib bermadim. O'rtoqlar, bu videoni men 100% xudo xolisa ikkinchi qismini chiqaraman. Agar mana shu videoni tagida 1200 like bo'ladi va mana shu videoni ikkinchi qismini 100% chiqaraman. Chunki men Darknet sayti haqida men hali to'liq tushunchaga ega bo'lmadim. Biz hali bu yerda nechta narsalarni qilmadik. Keyingi ikkinchi qismida birinchi bo'lib o'sha bloger bilan oladigan videomizni birinchi bo'lib qotil klan sotib olib chaqiramiz va nimalar bo'lishini ko'ramiz va blogerni sizlar kommentariyaga taxmin qilib ko'ringlar, qaysi bloger bilan olishimizni ikkinchi qismini. Va ikkinchi bo'lib men bitta programmasini tortib ko'ramiz o'sha bloger bilan kompyuterda yoki to'ys notebookdan programmasini tortib ko'ramiz, nimalar bor, bu saytda ichida nimalar bor. Va eng asosiysi bu. Biza Darknetdagi mana videolarni, YouTube'ga qo'yilgan videolarni nimaga qo'yilgan va nima maqsad, nima va to'liq tushunchaga ega bo'lish uchun videolarni ham ko'rib chiqamiz. Bu narsalarning hammasi mana shu Akbar YouTube kanalimda bo'ladi. O'shancha o'rtoqlar, meni yo'qotib qo'ymaslik uchun albatta kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar va videoga like bosinglar va kommentariyaga keyingi mana shu videoning ikkinchi qismida oladigan blogerimizni ismini taxmin qilib ko'ringlar. Qo'y sizlar mana shu videoning ikkinchi qismini, mana shu rubrikaning ikkinchi qismini qaysi bloger bilan olishimni kommentariyaga yozib taxmin qilib ko'ringlar. Topganni birinchi bo'lib kommentariyaga yozib topganni, kommentiga birinchi bo'lib yozgan va topgan odamga kommentiga like bosib qo'yaman. O'shancha o'rtoqlar, shuncha qiziqarli kontent va qiziqarli ma'lumotlar uchun albatta kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, videoga like bosinglar va meni yo'qotib qo'ymaslik uchun Darknetning ikkinchi qismini chiqishi uchun videoga like bosinglar. 1200 like qilib beringlar to'g'risi. Albatta o'rtoqlar, bu video ham o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi videoda ko'rishamiz. O'rtoqlar, videoga like bosib 1200 like qilasizlar. Shu videoni ikkinchi qismida ko'rishamiz. Agar videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, kommentariyaga Darknet Clown deb yozib qoldiring va albatta YouTube sizlarga mana bu videomni tavsiya qiladi. Albatta o'tib ko'ringlar.